Menimcha bu jiddiy o'zgarishlar. Chunki shu paytgacha O'zbekiston hokimiyat tizimida prezident devoni juda ham qudratli bir muassasa edi. Butun O'zbekistonni boshqaradigan, barcha sohalarni nazorat qiladigan asosiy bir instrument edi. Ya'ni yo'qotilayotgan, olib tashlanayotgan narsa prezidentning davlat maslahatchisi maqomi. Agar e'tibor bersangiz, o'tgan davrda prezidentning bir qancha davlat maslahatchisi bo'lardi. Prezident davlat maslahatchisi u yoki bu sohaning asosiy kuratori prezident va davlat muassasalari o'rtasidagi qudratli shaxs hisoblanardi. U yoki bu vazirni, uning o'rinbosarlarini to'g'ridan-to'g'ri prezident tayinlaydi, lekin prezidentning dunyoqarashini shakllantiradigan shaxslar bu prezidentning davlat maslahatchisi hisoblanardi. Karimov davrida shunday bir siyosiy texnologiya bor ediki, masalan, u yoki bu davlat maslahatchisi biror bir ijro qo'l ostidagi shaxsni yoqtirmaydigan bo'lsa, u to'g'risi salbiy ma'lumotlarni nihoyatda ko'p kiritaverardi va natijada Karimov odamni ishdan olib tashlardi. Endi o'zi xohlagan yoki o'zi qo'llab-quvvatlayotgan shaxs esa xuddi shunday ijobiy ma'lumotlar kiritar edi. Ya'ni O'zbekistonda shakllangan o'sha davlat maslahatchilik instituti boshqa davlatlarda masalan mavjud emas. Boshqa davlatlarda prezident va to'g'ridan-to'g'ri qudratli ijroiy hokimiyati, bosh vazir yoki to'g'ridan-to'g'ri shu super ministrlar deyishadi. Mana Amerikada davlat kotiblari yoki Buyuk Britaniyada o'sha ministrlar. Ular, ya'ni premier ministr yoki ministr o'rtasida hech qanday boshqa bog'lovchi bir alohida bir instrumentlar mavjud emas. Lekin O'zbekistonda prezidentning davlat maslahatchilari bu ijroiy hokimiyatidagi juda ham qudratli shaxslar hisoblanadi. Ya'ni sizningcha hozirda bu maslahatchilarning qudrati cheklanyapti, vakolatlari cheklanyapti, shundaymi? Albatta, albatta. Ya'ni ularning vakolati cheklanyapti. Men o'ylaymanki, keyingi davrda vazirlar mahkamasi, ya'ni aynan vazirlar yoki muassasa rahbarlarining vakolati oshiriladi. Chunki prezident va ularning o'rtasida bog'lovchi o'sha prezidentning davlat maslahatchilari maqomi yo'qotilyapti. Endi masalan, umuman sobiq sovet davlatlarida, o'sha postsovet hududidagi davlat boshqaruv apparatlariga nazar tashlanadigan bo'lsa, bu prezident ma'muriyatlari amalda o'sha sovet davridagi politbyuroning, siyosiy byurolarning vazifasini o'tab kelgan, lekin undan qudratliroq edi, shundaymi? Xuddi shunday. Ya'ni O'zbekistonda bu juda ham qudratli edi. Ya'niki, bitta Karimovni o'zini oladigan bo'lsak, buni bir qancha davrga bo'lish mumkin. Keyingi 10 yilda Karimovning jismoniy resurslari borgan sari pasayib bordi va bu vakuumni Milliy xavfsizlik xizmati va prezidentning davlat maslahatchilari to'ldirib bordi. Va endi mana Shavkat Mirziyoyev bu yosh prezident, endi Karimovga nisbatan endi mana 60 yoshda va o'ylaymanki, mana keyingi yillarda prezident va ijroiya muassasa rahbarlari o'rtasida qandaydir bog'lovchilik vositachilik institutlari bo'lmaydi yoki ular juda ham bir nominal bir past darajada bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev o'zining atrofiga o'zidan ko'ra yosh bo'lgan yangi kadrlarni yig'yapti. Chunki bu o'sha hokimiyat psixologiyasi bilan bog'liq. Ya'ni o'zidan yoshi katta odam bilan muomala qilish va Shavkat Mirziyoyevni hokimiyatga kelishda u yoki bu rolni o'ynagan shaxslarni hokimiyatda ushlab turish yangi hokimiyat uchun uning manfaatlariga juda ham to'g'ri kelavermaydi. Endi yangi administratsiya rahbari o'sha Nizomiddinov, Zaynlobiddin Shahobiddinov haqida nima ma'lum bizga Kamoliddin? Yo'q, u to'g'risi ishimsa bilmayman. Odatda prezident administratsiyasi yoki ma'muriyatining rahbari bu prezidentning raspisaniyasini, uni kundaligini shakllantiruvchi shaxs hisoblanadi. Ya'ni prezident kim bilan, qachon, qayerda uchrashadi, nima masalalarda gaplashadi, mana shuni hammasini tartibini tuzuvchi shaxs bu. Ya'ni prezidentning butun bir kundalik hayotini tartibga soluvchi, amalga oshiruvchi shaxs bu albatta o'sha prezident ma'muriyatining rahbari bo'ladi. Bu butun dunyoda prezidentlar yoki premier ministrlar atrofidagi shaxslar bu vazifani bajaruvchi shaxslar haqiqatda qudratli shaxslar hisoblanadi. Endi mana sobiq MXX rahbari Rustam Inoyatovning prezident maslahatchisi lavozimini saqlab qolayotgani nimani anglatishi mumkin? Endi menimcha hozircha shu saqlab qolaveradi. U odamning maqomi o'zgarmaydi, chunki u odam atrofidagi nazorat zanjiri yoki nazorat bosimi bosqichma-bosqich oshirib borilaveradi. U odamning resurslari oyma-oy borgan sari kamayib boraveradi va undan keyin u odamning aytaylik jismoniy nima desam ekan, holati nima deydi, muhokamaga qo'yilsa kerak. Ya'ni u odam bilan yashirin kelishuv orqali sekin pensiyaga chiqarilib, odam hech qanday siyosatga aralashmaydigan yo'l tutiladimi yoki hokimiyat
u yoki bu sabab orqali u odamga biror bir ish ochishga qaror qiladimi, buni vaqt ko'rsatadi. Endi odatda mana sovet davrida shakllangan va undan keyin Karim davrida ham saqlanib qolgan o'sha hokimiyat an'anasiga muvofiq Kamoliddin biz bilamiz, bitta odamni yo'qotish uchun odatda bitta vazirlik qo'mitaga aylantiriladi yoki qo'mita agentlikka aylantiriladi va ko'pincha o'sha qudratga ta'sirga ega bo'lgan odamlardan qutulish uchun qilinadi bu tuzilmaviy o'zgarishlar. Hozirgi tuzilmaviy o'zgarishdan maqsad nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Inoyatov turibdi, Zelimxon Haydarov turibdi, ya'ni mavqelari qanchalik past baland bo'lishidan qat'iy nazar. Yo'q, bilasizmi, bu hammasi garchi prezident devonida yoki ma'muriyatida qolayotgan bo'lsa-da, ularning mavqei jiddiy pasaytirildi. Ularning qo'lidagi katta-katta sohalar olib qo'yilyapti. Mana agar e'tibor bersangiz, Putinning nechta maslahatchisi bor, buni son-sanog'i yo'q. Chunki Putin Rossiyada prezident maslahatchisi degan unvon, O'zbekistonda bu davlat maslahatchisi degan bir unvon bor edi, bu dahshatli bir sohalarni kurator edi. Lekin G'arbda umuman dunyo tajribasida prezidentning davlat maslahatchisi bo'lish degani bu konsultant degan bir maqomda, ya'ni u prezident chaqirilganda uni oldiga kirib o'zining fikrlarini aytadi va prezident o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotni yoki fikrlarni qabul qiladi, xolos. Lekin Rossiyada bo'lsin yoki Fransiyada bo'lsin, prezidentning maslahatchisi u yoki bu sohaning kuratori emas. Faqat O'zbekistonda shunday edi. Hattoki Markaziy Osiyoda, Qozog'istonda ham unday emas edi. Demakki, bu tarkibiy o'zgarish bilan prezident atrofidagi shaxslarning hammasining mavqei bir vaqtning o'zida pasaytirilyapti. Prezidentning vaziyatni nazorat qilish imkoniyatlari borgan sari kuchayapti. Ya'ni hech kimni xafa qilmasdan hammasi resursi pasaytirildi. Muvozanatchi Kamoliddin, o'sha biz bilamiz, mana Karimov davrida Zelimxon Haydarov va Rustam Inoyatov o'sha bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan va hokimiyat uchun zimdan kurashgan ikkita gruppani, demakki, guruhni boshqarib kelgani aytiladi. Bular faraz albatta. Hokimiyatdagi boshqaruvdagi muvozanat nuqtai nazaridan qanday tushuntirish mumkin bu o'zgarishlarni? Bilasizmi, 2 yil o'tdi Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganiga. Ya'ni roppa-rosa 2 yil oldin avgustning oxirida mishmishlar tarqalganidiki Karimov vafot etibdi deb. Mana shundan boshlab 2 yil o'tdi va o'rtada Shavkat Mirziyoyev yangi hokimiyatga kirib keldi va o'zining avtoriteti, o'zining ishtiroki va o'zining faolligi bilan hokimiyat vakuumini to'ldirishga ulgurdi. Bugungi kunda Shavkat Mirziyoyev bilan hisoblashmaydigan O'zbekistonda kuch mavjud emas. Rustam Inoyatov ishdan olindi, uning resurslari qirqilib bo'lindi. Demakki, Zelimxon Haydarov endi bilasizmi, menimcha unga hamma sharoitlar yaratilib berib, u sekin pensiyaga chiqariladi albatta. Lekin hokimiyat o'tish jarayoni cho'zilib ketmayaptimi Kamoliddin? Yo, menimcha hokimiyat aynan shu fikrni aytmoqchimanki, hokimiyat almashinuvi to'laligicha tamom bo'ldi. Faqatgina Shavkat Mirziyoyev atrofida qolayotgan, Karimov davridan qolgan u yoki bu shaxslarni Shavkat Mirziyoyev faqatgina ularni ma'lum bir ma'noda hurmat qilganligi uchun yoki ularning zarari kam bo'lganligi uchun ushlab turibdi, xolos. Ya'ni pirovardida bu odamlardan qutulish niyatida. Albatta, ya'ni ularni hokimiyatda, ya'niki Shavkat Mirziyoyev ham Karimovga o'xshab ba'zi bir masalalarda bosqichma-bosqich ish qilyapti. O'sha eski kadrlar masalasi, ularning resurslarini pasaytirish masalasida va mana bu islohot ham, ya'ni prezident devonini prezident ma'muriyatiga aylantirish ham o'sha bir qancha davlat maslahatchilari-yu prezident devonidagi qudratli shaxslarni o'zgarishlarga tayyorlash. O'ylaymanki, ularni iste'fosiga, pensiyasiga juda ham kam muddat qoldi. Taxmin qilishimiz mumkinmi Kamoliddin, ya'ni kelajakda Karimov davrida bo'lgani kabi Zelimxon Haydarov darajasidagi yoki Rustam Inoyatov darajasidagi qudratli shaxsiyatlar bo'lmaydi deb tasavvur qilishimiz mumkinmi? Yo'q, unday emas. Unday degan fikrdan juda ham uzoqdaman. O'ylaymanki, O'zbekistonda qudratli shaxslar albatta Mirziyoyev atrofida bo'ladi. Yangi shaxslar bo'ladi. Bular Karimov davridan qolgan shaxslar bo'lmaydi, chunki Shavkat Mirziyoyev o'zining qudratli ishongan shaxslarini yaratadi, shakllantiradi va ular keyingi davrda paydo bo'ladi va Shavkat Mirziyoyev ham o'zining komandasining kuchli bo'lishi uchun ularga ma'lum bir sektorlarni, ma'lum bir sohalarni albatta berib boshlaydi, chunki bitta odam 33 millionlik O'zbekistonni to'la boshqara olmaydi. Shavkat Mirziyoyev xohlasa xohlamasa O'zbekistonda mana shu qudratli bir hovuch odamlar boshqaruvga ehtiyoj sezib boshlaydi. Hozir endi hokimiyatga kelganligi uchun 2 yil bo'lganligi uchun uning asosiy pirovard maqsadi eski hokimiyatdan qutulish, eski shaxslardan qutulish va ularni sekin siyosiy sahnadan siqib chiqarish bo'ladigan bo'lsa, mana bundan keyingi davrda
o'zining kadrlarini borgan sari kuchaytirish bo'ladi. Lekin o'ylaymanki, Shavkat Mirziyoyev koalitsiyasidan bitta farqli tomoni Shavkat Mirziyoyevning hokimiyatga kirib kelish davri bu ijtimoiy tarmoqlar globalizmning hozirgi bir darajasi bo'lganligi uchun ham jamoatchilik fikrini Karimovdagidek to'laligicha inkor eta olmaydi. Karimov ijtimoiylashgan siyosiy sohaga kirib kelgan soha davr bu boshqa davrdir. Hozirgi davr bu boshqa davr. Ya'ni hozir ijtimoiy tarmoqlar davri. Va shuning uchunki Shavkat Mirziyoyev o'sha 90-chi yillardan ko'ra anchagina ehtiyotkor bo'lib mana jamoatchilik fikrini ancha nima desam ekan inkor qilmayapti Karimovga o'xshab. O'sha Karimov hattoki 90-chi yillarda ham hozirgida ijtimoiy tarmoqlar bo'lmaganligi uchun bo'lsa kerak, boshqa sabablari ham bor edi. Demakki, Shavkat Mirziyoyevni atrofida qudratli shaxslar albatta bo'ladi va ular prezident ma'muriyatida va vazirlar mahkamasida bo'ladi. Lekin bunga hali ancha bor.